Manzarani qaranglar. Biza hali yetib kelmadik, endi yo'ldamiz hali. 150 metr qoldi biza boradigan joygacha. Tog'larni qaranglar. Biza yetib keldik. Manzarani hozir sizlarga ko'rsataman. Quyoshlarga kunni qaysi qismida kelganiga qarab rangi o'zgarar ekan, lekin suv shunaqa tiniq.